Eberler bugün kimidir tug'ilgan kunida? Agar bularga hozir tug'ilgan kunim desam, darro choyxona deydi. Undan ko'p tiqsa o'tirar ejim. Mana tug'ilgan kunim bular. Jigar, mana shu organizator sizga. Voy rahmat. Ey rahmat. Mana ham tug'ilgan kunimda billa bir kunda tug'ildi. Unaqa desa oshiq berasan. Kimga oylik tushmadi bular? Jotdan etopalajini oylik haqida tema ochildi. Undan kim turar ejim? Uncha qilib nima bo'lar ekan? Ey, menga oylik tushmadi. Bo'ldi, kattinga pul tashlab beraman, iplab turasan. Billa tushmadi kelamizga. Kattagi pul menga. Hozir 1 soatdan keyin oylik tusharkan, bugun sen eriysan, do'stim. Ketdingmi? Nimaga endi? Har doim eriysan. Ketdingmi alash dachaga? Vay, meni hozir kamida 200-300 dollarga tushiradi. Undan luchi bilan chopmay qolaman. Sen o'zlaring boraveringlar. Vaqtingiz. Ey, o'ylab ko'r, lekin puli to'langan hammasi. To'lab qo'yadi pulini nomi. Ey, to'xta. Shu darajadami endi oqibati? Shuncha yillik qadrdonmiz, nuqul yediraverasanlar, nuqul xo'rlaverasanlar oxirga kelganda. O'rtaqchilik shu darajaga yetib keldimi? Qalbim. Men xafa bo'laman. Bo'lsa, bo'lsa. Asabiylashmanga, bir aylanib, yangilanib kelamiz sizga. Prosta taqir tuqur qilib qo'yib yuramizmi, mashinani olib chiq. Porke o'zing, nishonga bormayman. Ket hamma. Ket prosta. Ket, ko'zimga ko'rinma.